Bu muxlislarning iltimoslariga binoan barcha muxlislarimizga rahmat deymiz. So'ralgan qo'shiqlar bilan davom etamiz. O'rganib qolganimni o'ylamaydi o'g'loy. O'rtanib qolganimni o'ylamaydi o'g'loy. 3 kun bo'ldi ko'chaga poylamaydi o'g'loy. Kecha borsam eshikka chopib tushdi yangasi. Qosh chimirib yangiga topib tushdi yangasi. O'g'il bolalar bilan o'ynamaydi o'g'loy. Hey, oy mama can oy mama, hayqirib yer oy mama. Shu ko'chada bir qiz bor, chaqirib ber oy mama. So'zlarni ham aytib qo'yaylik endi. Oy momoga qarab aytgan so'zlari bor. Suzilma oy, osmonda sendan to'lin yuzlar bor. Marhamatdek tomonda oydan oydin qizlar bor. Men bundan buyog'iga chidolmayman tog'iga. Tunda borib tonggacha tosh otaman bog'iga. Tamom, tamom endi to'ygacha uxlolmaydi o'g'loy. To'ydan keyin 30 kun uxlatmayman o'g'loy. Hovliga endi men sira qaytib bormayman. Qo'chqorlarni qiynagan bekalarni sevmayman. O'zim qo'chqor bolaman, qo'chqor go'shtini yemayman. Kechagina yerlarni gursillatib yurardi. Shoxlaringni toshlarga qarsillatib urarding. Bir kun umring qolganini sen qaydanam bilarding. Oq qo'chqorim, oq qo'chqor, qora qo'chqorim, qora takam, oldingda gunohim bor. Ey rahmat.